Hurmatli İstanbul'dagi yurtdoshlar, aziz do'stlar, koronavirus tufayli vujudga kelgan sharoit ko'p muhojirlarga murakkab qiyinchiliklar tug'dirdi. Barcha millatlar, davlatlar ichida Istanbul shahridagi O'zbekiston davlat vakolatxonasi va prezidentimiz tomonidan ko'rsatilgan bag'ri kenglik, mehr va g'amxo'rlik muhojir yurtdoshlarimiz yuraklarida cheksiz minnatdorchilik, g'urur va iftixor hislarini uyg'otdi. Vakolatxonamiz tomonidan koronavirus sababli e'lon qilingan karantin davrida vatandoshlarimizga oziq-ovqat, turar joy, moddiy va ma'naviy yordam, g'amxo'rlik ko'rsatilib turildi. Ramazon oyi munosabati bilan har kuni yurtdoshlarimizga ehson iftorligi uyushtirilib, atrofdagi xalqlar ichida O'zbekiston davlati o'zining tantiligini, o'z fuqarolariga g'amxo'rligini namoyish etdi. Davlatimiz mehri va muruvvati bu bilan cheklanmadi. Bugungi kunda karantin davri Istanbul shahrida tugadi deb e'lon qilinsa-da, yurtdoshlarimiz uchun davlatimiz vakolatxonasi tomonidan BIM kartalari tashkil qilindi. BIM kartasiga binoan muhojir yurtdoshlarimiz oziq-ovqat do'konlaridan zarur oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilib olishlari mumkin. Alloh rozi bo'lsin davlatlarimizdan. Hammalari qilgan ehsonlarini Alloh qabul qilsin, bizga yaxshilik qilsa ularga. Boshqa tomondan yaxshiliklar bo'lsin ilohim. Hammamiz xursandmiz, Alloh rozi bo'lsin. Sabr qilayotgan g'alva to'polayga sizlarga rahmat. Oilalar bilan tinch bo'linglar. El xizmatida hech ham charchamanglar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Istanbul bosh konsuliga ham rahmat. Sog'-salomat bo'lsin. Bu holat minglab muhojir yurtdoshlarimiz qalblarida g'urur va ko'zlarida paydo bo'lgan yoshlari bilan cheksiz iftixor va vatanimiz O'zbekiston ekanligi uchun faxr hislarini uyg'otdi.